Assalamu alaikum rahmatullahi va barakatuh. Assalamu alaikum aziz obunachilarim. Sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabbarov. 2021 yil 15-iyun yoz faslining 1-oyi. 15-iyun kuni haftaning seshanba kuni. Bulung'ur shahridan Bulung'ur safxozga hovliga keldik. Xudo xohlasa inshaalloh nasib qilsa kabob pishirib yeymiz, shashlik pishirib yeymiz, kabob qo'y go'shtdan o'zimizda chaydarcha o'zbekcha qo'y go'sht kabobidan xudo xohlasa nasib qilsa oilaviy bahramon qilamiz. Hozirda kabob pishirish uchun mana shu quruq o'tinlarni yoqib cho'x tayyorlamoqdamiz. Inshaalloh keyingi proseslarda ham ko'rsatamiz. Mana aziz obunachilarim, Xudo xohlasa cho'ximiz ham maqsadga tayyor bo'ladi. Besh minutda asta-sekin o'rniga joylab, maqsadga Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Aziz obunachilarim, mana bizlar safxozda shashlik pishiryapmiz, jaydaricha qo'y go'sht, qo'y go'shtdan kabob, go'shtdan shashlik pishiryapmiz. Bitta mekanamiz. Proses ketdi mana. Buni Amerikadan ko'radi, Amerikadan, Koreyadan, O'zbekistondan, Samarqanddan, Toshkentdan. Masalan, buvam ham ko'rishi mumkin. Buvam ham ko'rishi mumkin. Mana. 2 kg qo'y go'shtdan mana taxminan 22-23 kg shashlik chiqdi. Qadini ochmaysizmi? Xudo xohlasa Islombek mazza qilib yetdi pishsa. Qo'zi quyruqlardan qilinayotgan shashlik mana proses ketdi asta-sekin. Sizlar pishirib yuramiz Xudo xohlasa. Sizlar pomidor sepinglar, keyin anqa, keyin tuz sepinglar, keyin minyoka ustidan sepinglar dahshat bo'ladi. Shirin bo'ladi. Marinovatni yaxshi qilish kerakda, to'g'rimi? To'g'ri. Marinovatda ham gap kattada, to'g'rimi Islombek? Dadasi zo'r marinovat qilibdi shashlikni. Islombek biladi o'zi. Shirin chiqadi-da, zo'r marinovat qilsa. Qanday marinovat qilish kerak? Go'shtni kesgandan keyin mineralka quyib, pomidor kesib, piyozlar to'g'ra va ichiga ziralardan, murchlardan, archalardan soba. To'ppa to'g'ri. Nazovnachilarim. Bu boshlang'ich proses, Xudo xohlasa ikkinchi tarafini asosda aylantirib qo'yib pishayotgan jarayonlarni ham ko'rsatamiz inshaalloh. Mana aziz obunachilarim, prosesning oxirgi bosqichi, shashligimiz pishib qoldi. Ikkala qo'y go'shtdan jaydarcha kuskovoy kabob taxminan 22-23 six kabob chiqdi. Go'shtimiz o'ta ham yumshoq svej ekan. Ko'pchaylari xuddi xomga o'xshab qizilish bo'lib turibdi. Lekin bu pishgan. Xom emas. Ko'rib turibsizlar. Video yoqqan bo'lsa videoga bittadan like bosib, kommentariya qoldiramiz. Bulung'urcha shashlik. Kuskovoy qo'y go'sht shashlik jaydarcha damashni.